بسم الله الرحمن الرحيم. Najoshiy ismli podshoh bor edi. Bu Nasoro edi. Iso alayhissalomning olib kelgan yo'llarini o'zgartirmagan holatda yashardi. Va o'zi qasamyod qilgan ediki, oldimga iltijo qilib kelgan odamga men mutlaqo zulm qilmayman dedi. Shunda Qurayshning kofirlari o'zlari qisos olishligi uchun sizlarning qisosingizlar endi Habashistonda turibdi. Shu Habashistondagi kishilarni hammasini borib hiyla bilan o'ldirib kelishinglar kerak dedi. Sulaymon alayhissalomning oldiga katta bir hadiyalarni jo'natib, bizga bunday bir xorlikka sabab bo'lib qolmang, biz xorlik bir holatida qolmaylik deb podshohlari jo'natgan vaqtida o'kish aytdilarki, bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Bu hadiya bilan xursand bo'ladigan siz dinsizlar dedilar. Allohning hamma payg'ambarlari shunday bo'lgan. Allohning payg'ambarlariga ergashgan kishilar hammalari shunday bo'lgan. Hadiyaga sotilgan emas. Haq hech qachon o'zgarmasdan turish kerak. Mukofot berilayotganda ham o'zgarmaslik kerak, qatl qilib shahid qilinayotganda ham o'zgarmaslik kerak. Ammo Ja'far ibn Abi Talib shunday tang soatda ham egilmadilar. Nimaga sizlar sajda qilmadinglar deganlarda biz faqat yaratuvchiga sajda qilamiz deydi. Din inson uchun shuncha qadrli bo'lish kerak. Bizni Alloh subhanahu va taolo butun vujudni hammasini o'ziga itoat qilishlik uchun yaratdi. Bu loy bo'lgan jasadga o'zining ruhini kirgizdi faqat itoat qilishlik uchun o'ziga. Men podshoman demadi. Atrofidagilar biz olimmiz demadi. Haq keldi, haqqa ergashaylik deydi. Biz shuni yana takror aytamizki, nasoromiz degan odamlar mu'minlarga do'st ekan deb tushunib qolmasligimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo mana Qur'oni Karimda Iso alayhissalomni xudo deganlar, xudoning o'g'li deganlarning kofir bo'lganligida shak shubha yo'q deb bayon qildi. U musulmonman deyish yoki namozlarni o'qishlik o'zi kifoya qilmaydi birodarlar. Modomiki Qur'on bergan ta'lim agar musulmonlarning qalbida o'yg'oq holatda qolmas ekan, u xohlagan odam uni ariqda oldiga borib suv ichirmasdan kelaveradi. Bir musulmon millati bir zaif, bir yetalatma, bir xor narsaga aylanib ketaveradi. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qalu inna nasara. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. Alloh subhanahu va taolo Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bevosita xitob qilib va islom ummatiga vosita bilan xitob qilyaptiki, bu xitob islom ummatiga ogohlanishligi, xususan islom ummatini olimlari nihoyatda ogohlanishligi, ya'ni eng qattiq dushman kim ekanligi bilan ogohlansin. Va shu bilan birga Alloh subhanahu va taolo iymon keltirgan kishilarga eng yaqin do'st bo'lgan kishilar alladina qalu inna nasoro. Shunday kishilarki, ular biz nasoromiz deyishgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning davrini, tarixini agar biz bilmasdan turib shu oyatni tushunsak, tushunmoqchi bo'lsak xato qilishimiz mumkin. Ya'ni biz nasoromiz degan kishilar hammasi mu'minlarga ulfat kishilar emas. Ularning sifatlarini Alloh subhanahu va taolo uzun zikr qilyapti. Shuning uchun biz tarixga murojaat qilar ekanmiz. Imom Qartobiy o'zlarining tafsirlarida shuni keltiradilarki,
Bu oyat Najoshiy va Najoshiyning ashablari haqida nozil bo'lgan deydilar. Musulmonlar birinchi hijratni mana hammamizga ma'lumki, azob chekishganlardan keyin Habashistonga hijrat qilishdilar. Habashistonda Najoshiy ismli podshoh bor edi. Bu Nasoro edi. Iso alayhissalomning olib kelgan yo'llarini o'zgartirmagan holatda yashardi. Va o'zi qasamyod qilgan ediki, oldimga iltijo qilib kelgan odamga men mutlaqo zulm qilmayman deb. Shu narsani bilib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ahli kitobligini bilib, Habashistonga hijrat qilishlikka buyurdilar. Habashistondagi hijrat vaqtida hammamizga ma'lumki, hijratda turishgan vaqtlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan mushriklar o'rtasida Badr voqiyasi bo'lgan edi. Badr voqiyasida mushriklarning katta peshvolari qatl qilingan edi. Badr agarchi musulmonlar oz bo'lsa ham Allohning madadi bilan islomga katta bir haybat bag'ishlagan edi. Shunda Qurayshning kofirlari o'zlari qisos olishligi uchun sizlarning qisosingizlar endi Habashistonda turibdi. Shu Habashistondagi kishilarni hammasini borib hiyla bilan o'ldirib kelishinglar kerak dedi. Shuning uchun bular Najoshiyning oldiga ikki kishini eng o'zlarining tadbirlik kishilaridan Amr ibn al-As va Abdulloh ibn Abi Rabi'a ismli ikki kishini mana bularning katta hadiyalar bilan jo'natishdi. Najoshiy oldiga bularning ketganligini Rasululloh sallallohu alayhi va sallam eshitganlardan keyin Amr ibn Ummayyata Bumari ismli sahobani tez jo'natdilarda Najoshiyga bir maktub yo'lladilar. Najoshiy oldiga keldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning maktublarini bu kishi o'qidi. Shunda bu vaqtda Amr ibn al-As bilan Abdulloh ibn Abi Rabi'a ham katta hadiyalar bilan kelgan edi. Botil birodarlar doim ishni hadiya deb poralar bilan bitkazadi. Sulaymon alayhissalomning oldiga katta bir hadiyalarni jo'natib, bizga bunday bir xorlik kelsa bu sabab bo'lib qolmang, biz xorlik bir holatida qolmaylik deb podshohlari jo'natgan vaqtida o'kish aytdilarki, bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Bu hadiya bilan xursand bo'ladigan siz dinsizlar dedilar. Fama ataniyallohu khayrun mimma atakum. Alloh menga bergan narsa sizlar berayotgan narsadan yaxshiroq dedilar. Allohning hamma payg'ambarlari shunday bo'lgan. Allohning payg'ambarlariga ergashgan kishilar hammalari shunday bo'lgan. Hadiyaga sotilgan emas. Mana bu narsa botil doim o'zining botilini hadiya, pora, boshqa narsalar bilan bekitadi. Agar u o'zining shu bo'yama narsasi bilan bekilib turmasa, uning botilligi, puchayligi bilinib qoladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dahshatli soatda o'zlarining eng yaqin do'stlari birinchi iymon keltirgan kishilar Ja'far ibn Abi Talib boshligidagi shunday jamoa Najoshiy oldida xatarda turgan vaqtida ham hadiya jo'natmadilar. Xat jo'natdilar. Bu xatda faqat haq bor edi. Ana shu haqni Najoshiy o'qidi. O'qigandan keyin Ja'far ibn Abi Talib boshchiligidagi ashablarni chaqirdilar. Ja'far ibn Abi Talibdan talab qildiki, shu zot shu kishiga nozil qilingan shu kitobdan bir narsa bilasizlarmi dedilar. Ja'far ibn Abi Talib bilaman dedilar. Shunda Sura-i Maryamni o'qib berdilar. Sura-i Maryamni eshitgan Najoshiy va hamda atrofidagi hamma o'zining olimlari, ruhbonlari hammasi soqollari uyib ketgan darajada yig'lashdi. Ta'sirlanishdi. Shu yerda iymon keltirishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'zlariga va u kishining ergashgan shu tobiylariga nihoyat darajada do'stligini bildirishdi. Shunda Amr ibn al-As bilan Abdulloh ibn Abi Rabi'aning holati buzildi. Fitnani qo'zg'ata boshladi, lekin bu fitnalar hech qaysi foyda bermadi.
Hatto hammamizga ma'lumki, haq hech qachon o'zgarmasdan turish kerak. Mukofot berilayotganda ham o'zgarmaslik kerak, qatl qilib shahid qilinayotganda ham o'zgarmaslik kerak. Ja'far ibn Abi Talib shunday holatda ham Najoshiy kirgan vaqtida hamma odamlar podsholarga sajda qilib egilishardi, ammo Ja'far ibn Abi Talib shunday tang soatda ham egilmadilar. Nimaga sizlar sajda qilmadinglar deganlarda, biz faqat yaratuvchiga sajda qilamiz deydi. Odamzod biror bir boshiga musibat tushsa, molini taqdim qilib turib, molini sarf qilib o'zini himoya qilish kerak. Ammo diniga musibat tushsa, bütün vücudunu, jasadini sarf qilish kerak. Bu yerda dinini sotmaslik kerak. Dini shunday qadrli bo'lish kerak. Jundab ibn Abdulloh bu kishi aytdilarki, agar boshingga musibat tushsa, molingni sarf qil dedilar. Ya'ni baloni moling bilan himoya qil dedilar. Bir odam kasallik bo'lsa badaniga molini sarf qilib o'zini davolaydi. Yonki biror musibat bo'lsa molini sarf qilib himoya qiladi. Lekin diningga musibat tushsa, bunda jasadingni muqobil qil dedilar. Din inson uchun shuncha qadrli bo'lish kerak. Bizni Alloh subhanahu va taolo butun vujudni hammasini o'ziga itoat qilishlik uchun yaratdi. Bu loy bo'lgan jasadga o'zining ruhini kirgizdi faqat itoat qilishlik uchun o'ziga. Hammalari ta'sirlandi. Qur'oni Karim mana bular haqida shu oyat nozil qildi. Biz o'ylab qolmaylikki, nasoroman degan odamlar islomga do'st bo'lgan kishilar deb o'ylamaylik. Mana bunday kishilar shu yerda